Assalomu alaykum. Kunning eng muhim va eng sara sport xabarlari bilan yaqin daqiqalar ichida. Dastlab. De Bruyne oltin to'pni qo'lga kirita olaman. Navbahor tarkibiga rossiyalik legioner futbolchi kelib qo'shildi. Vadim Afonin Toshkentning Lokomotiv klubiga o'tdi. Rafael Shomurodov gol urgan bahsda Rostov durang qayd etdi. WBA reytingi Madrimov g'alabadan so'ng yuqoriladi. Tulaganov esa kuchlilar qatoriga qo'shildi. Umar Eshmurodov nasafga qaytdi. UFC chempioni Habib Tonini nokaut qiladi. Yevropa Chempionlar Ligasidagi o'yin muxlislarsiz o'tishi mumkin. Zinedine Zidane Barselonaga qarshi shunday o'ynash kerak. Superliga birinchi tur ramziy terma jamoasi bilan tanishing. De Bruyne oltin to'pni qo'lga kirita olaman. Manchester City va Belgiya termasi yarim himoyachisi Kevin De Bruyne oltin to'pni qo'lga kirita olishini aytdi. Men oltin to'p uchun uzoqlik qilmasam kerak, har doim o'zimni yanada kuchliroq qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Bilmadim, eng yaxshilarni kim aniqlaydi, balki men ham shundaylarning biridirman. So'nggi bir necha yillarda qattiq mehnat ortidan yilning eng yaxshi futbolchilari 30lik ro'yxatiga kirdim. Endi maqsadlarni yuqori qo'yib, kattaroq sovrinlarga ega chiqishim kerak, deydi Kevin De Bruyne. Belgiyalik ushbu mavsumda 33 o'yinda 9 ta gol urdi. Navbahor tarkibiga rossiyalik legioner futbolchi kelib qo'shildi. Qozog'istonning Aktobe klubi futbolchisi Pavel Golishev Navbahor a'zosiga aylandi. Hujumkor yarim himoyachi faoliyati davomida Rossiyaning Spartak Moskva, Moskva, Alaniya, Tom, Krasnodar, Tosno, Krilya Sovetov, Baltika, Luch, Nijniy Novgorod kabi jamoalar safida harakat qilgan. 2011-2012 hamda 2014-2015 mavsum esa 32 yoshli futbolchi Tom klubi to'prariga aylangandi. Vadim Afonin Toshkentning Lokomotiv klubiga o'tdi. O'zbekiston terma jamoasi sobiq yarim himoyachisi Vadim Afonin yurtimizga qaytdi. Bir necha yil davomida Rossiyada to'p tepgan futbolchi Toshkentning Lokomotiv klubi bilan shartnoma imzoladi. Afonin temiryo'lchilar safida katta ehtimol bilan 8-chi raqamda harakat qiladi. Ma'lumot uchun Afonin faoliyati davomida O'zbekistonda Traktor va Shurtan, Rossiyada Rubin, Salyut, Anji va Orenburg klublari safida harakat qilgan. 2012-2017 yillar davomida O'zbekiston terma jamoasi safida 6 ta o'yinda maydonga tushgan. Rafael Shomurodov gol urgan bahsda Rostov durang qayd etdi. Ahmad hamda Rostov o'rtasidagi Rossiya Premier Ligasining 20-tur uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ahmad Rostov 1-1. Gollar: Eldor Shomurodov 45-chi daqiqa, Roshi 49-chi daqiqa. Rostov tarkibi: Pesyakova, Sipenko, Hadjikadunich, Kozlov, Chernov, Yeryomenko, Norman, Bayramyan, Zaynuddinov, Popov, Shomurodov. WBA reytingi Madrimov g'alabadan so'ng yuqoriladi. Tulaganov esa kuchlilar qatoriga qo'shildi. Bugun butun jahon boks assotsiatsiyasi WBA bokschilarining yangilangan reytingini e'lon qildi. Unga ko'ra reytingda 6 nafar o'zbekistonlik bokschi o'rin oldi. E'lon qilingan reytingda Murodjon Ahmadaliyev ikkinchi yengil vazn toifasida 55.3 kg chempion sifatida qayd etilgan. Ahmadaliyev shuningdek IBF yo'nalish chempioni ham hisoblanadi. Birinchi yarim o'rta vazn toifasida 63.5 kg Shohjahon Ergashev avvalgi oydagi kabi 6-chi, Shahram G'iyosov esa 7-chi o'rinda joylashgan. Birinchi o'rta vazn 69.85 kg. Toifasida kecha Navarroni nokaut evaziga mag'lub etgan Isroil Madrimov avvalgi oydan bir pog'ona yuqorilagan holda 2-chi o'ringa ko'tarilib oldi. U kechagi g'alabadan so'ng WBA regular kamari uchun birinchi raqamli da'vogarga ham aylandi. Ikkinchi o'rta vazn toifasida bokschimiz Bektemir Meliqo'ziyev 76.2 kg. Reytingdan avvalgi oydagi kabi 15-chi o'rinda qolgan. Yarim og'ir vazn toifasida 79.3 kg. Rustam Tulaganov ham yuqoriladi va 15-chi o'rindan joy oldi. Umar Eshmurodov Nasafga qaytdi. Nasafning o'tgan bir necha yillar davomidagi sardori, jamoaning yetakchilaridan biri bo'lgan Umar Eshmurodov ushbu mavsum arafasida Paxtakor bilan shartnoma imzolagandi. Jurnalist Shahboz Beg'amovning o'z Telegram kanalida ma'lum qilishicha, himoyachi yana Nasafga qaytdi. U ushbu mavsum Paxtakor tarkibida hozircha birorta o'yinda qatnashmagandi. Faoliyati davomida Shortan va Nasaf jamoalar safida yuqori liga o'yinlarida 152 bor maydonga tushgan himoyachi 4 gol muallifiga aylangan. O'tgan mavsum e'tiborli jihati barcha o'yinlarda ishtirok etgan. UFC chempioni Habib Tonini nokaut qiladi. UFC chempioni Genri Sehudo Habib Nurmagomedov va Toni Ferguson jangi haqida fikr bildirdi. Habib Taym Habib Toniga qarshi jangida texnik nokaut bilan g'alaba qozonadi. Jangning birinchi zarbasi, birinchi daqiqasi, birinchi raundda Habib chempion, dedi Sehudo. Eslatib o'tamiz, jang UFC 249 kechasi 18 aprel kuni bo'lib o'tadi. Yevropa Chempionlar Ligasidagi o'yin muxlislarsiz o'tishi mumkin.
Koronavirus tufayli Yevropa Chempionlar Ligasi doirasidagi PSG va Borussiya Dortmund uchrashuvi muxlislarsiz o'tishi mumkin. Kanal Plus France xabariga ko'ra, Parij klubi futbolchilarga boshqalar bilan qo'l siqib ko'rishishni taqiqlab qo'ygan. Undan tashqari jurnalistlarga intervyular berishni ham cheklab qo'yishgan. Fransiyada ushbu virus bilan kasallanganlar 100 dan oshib ketdi. PSG Borussiya Dortmund uchrashuvi 11 mart kuni Parijda bo'lib o'tadi. Birinchi uchrashuvda Dortmundliklar 2-1 hisobda g'alabaga erishgandi. Shu tariqa Yurgen Klopp jamoasi qayd etayotgan mag'lubiyatsiz seriya 45 bahsga kelib yakun topdi. Vaholanki Liverpoolda mag'lubiyatsiz o'yinlar seriyasi bo'yicha Arsene Wenger boshqaruvidagi Arsenal qayd etgan rekordni yangilash imkoniyati bor edi. To'pchilar 2003-2004 yillarda APLning qatorasiga 49 turda muvaffaqiyatsizlikka uchramagani va bu natija hamon eng yaxshisi bo'lib qolmoqda. Zinedine Zidane Barselonaga qarshi shunday o'ynash kerak. Real ustozi Barselonaga qarshi bahsdan so'ng fikrlari bilan bo'lishdi. Qoyilmaqom hislarni tuymoqdaman. Birinchi bo'lim biz uchun qiyin o'tdi, ammo keyin ajoyib o'ynadik. Bunday jamoalarga qarshi o'yinlarda shunday uslubda harakat qilish lozim. Yaxshi pressing qilish kerak. Agar Barselonaga o'ynashga bersang, butun o'yin davomida to'pni ortidan quvlashga majbur bo'lasan, deydi Zinedine Zidane. Ma'lumot uchun Real Barselonaga qarshi bahsdan so'ng ochkolarini sonini 56-taga yetkazib, La Liga peshqadamligini o'ziga qaytarib oldi. Superliga birinchi tur ramziy terma jamoasi bilan tanishing. 2020 yilgi Superliga dastlabki turi ortda qoldi. Chempionat Asia sayti xodimlari odatga ko'ra tur ramziy terma jamoasini tuzib chiqishdi. Demak, ramziy terma jamoa. Bizda hozircha shu, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling, kanalimizni kuzatib borishda davom eting. Video yoqqan bo'lsa like bosing va bizni qo'llab-quvvatlang. Odatda turli xil reytinglar yoki nominatsiyalar umuman istalgan soha yetakchiligi uchun ko'rsatiladigan eng kuchli uchtalik nomzodlar ro'yxati bo'ladi. Qizig'i, bu uchlik salohiyat, iqtidor va yorqinlik kriteriyalari bo'yicha mayda detallar evazigagina 1-chi, 2-chi va 3-chi o'rinlarga saralab olinadi. Demak, kutib oling, kuchli uchlik. 3-chi o'rin. 2019 yilda Bunyodkorda yarim himoya markazi hukmronligini qo'lga olgan va aynadanda terma jamoadagi ustozi ham sanalgan Abramovning ishonchini to'laqonli oqlagan, e'tiborli esa debyut o'yinidayoq bosh jamoa safida gol urishni uddalagan 22 yoshli yarim himoyachi Sanjar Qodirqulov top 10ligimizning 3-chi o'rnidan joy oldi. Toshkentliklari vakili 1997 yilning 27 mayida aynan Toshkentda tug'ilgan. Qisqa muddat ichida o'zbek futbol ishqibozlari mehrini qozongan Sanjar yaqin kelajakda ham terma jamoaning asosiy figuralaridan biriga aylansa ajabmas. Garchi terma jamoa yarim himoya chizig'ida mamlakatimizning bir qator nomdor futbolchilari bo'lsa-da, ular orasida borgan sari o'z o'rnini topib borayotgan Sanjarga faqat va faqat yuksak marralarni tilab qolamiz. 2-chi o'rin. 2-chi o'rin egasi balki sizning bahs munozaralaringizga sabab bo'la ehtimol. Ammo biz yaqindagina o'zbek futboli ommasi orasida shov-shuvlarga sabab bo'lgan qaldirg'ochlarning yana bir vakili Jasur Jaloliddinovga 2-chi o'rinni bermasdan ilojimiz qolmadi. 2012 yilning 15 mayida tug'ilgan yosh iqtidor sohibi ortda qoldirilgan akalaridan 2-chi o'rinni ochiqchasiga tortib oldi. Bunga sabab Italiya B seriyasi yetakchisi Benevento klubi bosh murabbiyi Filippin Zagining shaxsan e'tiboriga tushgan futbolchi ayni paytda Italiyada ko'rikda bo'lib turibdi. Katta ehtimol bilan keyingi mavsum A seriyada to'p suradigan Benevento Jaloliddinovning yangi jamoasi bo'ladi. Jasur ayni paytda U19 termamiz sardori va yetakchisi va jahon futbolida yilning eng yosh iqtidorli futbolchilari top 50 ligidan joy olgan. Oxirgi zarbani aldi Qiyorli gol! Gol, gol, gol! Yadirligi bosh qozon qanday gol! Barchamiz qo'limizni mana shunday qilib turishga tayyormiz. Oq Hoj Akbar Alijonov. Xavi Danda chiroyli gol. 1-chi o'rin. Va nihoyat oliy 1-chi o'ringa ham yetib keldik. Odatda oliy o'rin egalari boshqa nomzodlardan bir bosh baland bo'ladi va yaqqol ajralib turadi. Bu ta'riflarga to'laqonli mos keladigan bir futbolchi borki, u aynan 2019 yilgi mavsumda paxtakor hamda milliy terma jamoamizdagi garchi yosh bo'lsa-da almashtirib bo'lmas futbolchisiga aylangani rost. Ha, to'g'ri topdingiz, u Hoji Akbar Alijonovdir. Paxtakor safida himoyada tartibli o'yin va hujumlardagi faollik va tezkorlik Alijonovga terma jamoa eshiklarini lang ochib berdi.
Alijonovning paxtakori safida Osiyo Chempionlar Ligasida Al-Saadga urgan super goli hali ham ko'z oldimdan ketganicha yo'q. Termamizda shunday yigitning borligi siz muxlislarga bir paytlarda go'sha navqiron Vitali Denisovni eslatib yuborgan bo'lsa ajabmas. Top 10 ligimizni shu yerda yakunlaymiz. Mana ko'rdingiz, eshitdingiz va bildingiz. Yuqorida biz keltirib o'tgan 10 lik o'zbek futbolining buguni va katta ehtimoli bilan ertangi kuni hamdir. Yurtimizda yangi iqtidorlar ko'payaversin va biz top 20 va undan katta sonlarga ham murojaat qilishga majbur bo'laylik. Xayr, sog' va salomat bo'ling.